To'g'ri chizgansan raqamlarni? Ha, to'ppa to'g'ri. 15. Stop. 10. To'xta. Ana shu yerda, ana shu yerda turibdi. Mana mana. Yo'q, 10. Mana mana shu yerda turibdi. 10 yo'q. Bor. Yo'q, 10. Yozmabsan 10ni. G'irromchi. To'g'ri o'ynadi o'zing a? Zo'rda u. Qaldirg'och, eshityapsanmi? Chiq, jumon jumon o'ynaymiz. Qabul, qabul, chiqib ketyapman, lochin. Ha, Короче, men jumon bo'laman. Nimaga? Hey, ikki safardan sen jumon bo'lib yutib qo'yapsan-da, sen hoymon solasan. Bo'ldi, Ketdi. Давай. E, menga qara. Ha? Seni gilozing ko'p-u. Bir xil soldi-ku. Kanikulam tugayapti. Maktabga chiqish kerak. Ingliz tilidan o'ta nolman, nima qilsam bo'ladi? Mumtoz Internationalga bor, ingliz tilini o'rgatishni yuborib yuboradi. U yerdachi Oxford University Press dasturi orqali ta'lim beriladi. IELTSga tayyorlov IELTS X dasturi asosida olib boriladi. Eng zo'ri, u yerda bitirgan talabalar O'zbekistonning top universitetlariga ingliz tili fanidan bez imtihon kirar ekan. Qanday? Endi hali International ta'lim sifatiga ishonishadi. Ammo shashil, darslar ertalab 7:30 dan kechqurun 8 gacha bo'ladi. Qabulga yozdirib olmasang ulgurmay qolasan. Sur bor. Ammo lekin как раз men mashg'aja istayotgandim. Bos, bos. Baribir gilozing ko'p deb iflos.